159 ming dollarga ikki etajli tayyor hovlimizni, do'stlar, обзор ini qilgani kelganmiz. Man hozir hovli qismida turibman. Ko'rib turganingizdek, oppoq travertinli qilingan. Undan tashqari, bu hovlimizda, do'stlar, tayyor neo klassika uslubida remonti bo'lgan. Undan tashqari podvali ham bor. Qaranglar, do'stlar, man hozir hovli qismida turibman. Bu yoqda o'zini yozgi кухня si qo'yilgan. Undan tashqari hojatxonasi ham bor. И ko'rib turganingizdek, tepasida katta навес i, даже lyustralargacha ham osib qo'yishgan ekan. Bu ustunlarni ham chiroyli dizayn qilishgan ekan. Eng asosiysi, manga fasad qismi rosa ham yoqdi. Qaranglar, tepasida o'zini balkoni ham joylashgan ekan. Podvalga bu yoqdan tushib ketiladi. Ketdik, uy ichini ham birga ko'rib chiqamiz. 159 ming dollarga buni narxi juda ham zo'r. Birinchi bo'lib boshlaydigan joyim bu zal. Zalda o'zini orqa tarafdagi hovliga chiqadigan eshigi, yana панорамный oldi tarafga hovliga qaraydigan oynalari joylashyapti. Кухня da o'zini mebellari, qaranglar, hovlisi ham ko'rinib turadi. O'zini yashil territoriyalari ham joylashgan ekan. Bu yerda yosh qariyalar uchun o'zini bitta спальный xonasi, yana общий санузел joylashyapti. O'zini podval qismi ham bor, do'stlar. Undan tashqari, ikkinchi etajga chiqadigan bo'lsak, oppoq zinalari, qaranglar, neo klassika uslubida chiroyli qilib remont qilib qo'yishgan ekan. Bu yerda bitta спальный xonamiz, undan tashqari yana bitta детский спальный joylashyapti. Yana yonma-yon ikkita спальный xona ham joylashgan, do'stlar, o'zini санузел i bilan birga. Pastda nomerlar qoldiraman, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Do'stlar, videoga bitta layk bosib qo'yish esinglardan chiqmasin, yana bizga подписка ham bo'lib qo'yinglar. Joylashuv joyi Yangi Tashmina.